Assalomu alaykum kanalimizning doimiy muxlislari. Qanday omillar mida shirasini qo'zg'atadi? Achchiq, sho'r, yog'li, qovurma taomlar. Shu bilan birga qahva, qora choy, tamaki chekish, ba'zi dori vositalari. Jig'ildon qaynashini sun'iy ravishda qo'zg'atishi mumkin. Sitrus mevalar va boshqa nordon mahsulotlar kislota ajratib chiqarish xususiyatiga ega bo'lib, oshqozon devorini qo'zg'aydi va taom hazm yo'lida yong'in kelib chiqishiga imkon yaratadi. Asosan qorindan bo'lgani hamda homiladorlikda og'ir yuk ko'targanda ham jig'ildon qaynashi yuzaga kelishi mumkin. Jig'ildon qaynashi taomdan keyin 30 daqiqa yoki 1 soat o'tgach vujudga keladi. Bunda dog' suv ichish yordam beradi. Yoqut faollashgan ko'mir ichilsa yaxshi naf keltiradi. Oshqozondagi kislotani me'yorlashtirish uchun bir qator dori-darmonlar mavjud. Terapevt yoki oilaviy shifokordan so'rasangiz, bunday dori omillaridan birini tavsiya qiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.